Hozirgi sahnaga chiqadigan san'atkorlar duet kuylashadi. Ana, duet tutdim. Aytdim nimaga 2 million deb. Bitta savolda, hozir duet bo'lsa ikkalaligini topish kerak. Yo bittasini topsa bo'ldimi? Yo, ikkalasini topishing kerak. İkkalasini topishing kerak. İkkita dedi-yu, duet dedi. Ne? Osmanda tushgan aylanib qolsa edi dardim qayg'u istirobim azoblarda yonar kunlarim bo'lmasa bizlar hech qachon birga ne uchun Uçraştık aytkın nege aytkımlar uçun Unutamız arzunu Niye çarpmaz mı? Sarvarlı Sarvarlamaz Tanya Bağlanmaydı Alalmaydı bizni Beni esle Beni esle Kul yaş batı Don yokende beni esle Beni esle Endi fakat Soğunçumla yollar bu Nadir Şah falan Ayhan Para boy var ya olmaz Yo ben de bunu yaparım kesin var Esle Akbar ovozga o'xshamadi mi? Sadodagi Akbar mi? Akbar bo'lib tashlatdi. Butun umrga sendek baxtni ko'rdim. Sen yashaysan mening qalbimda. Meni esla. Meni esla. Quyosh botdi, tong otgancha. Bravo! Juda ham chiroyli kompozitsiyani ijro etishibdi. Meni esla taronasi. Sirasi cho'l olandingiz-a lekin. Kostyumlarni qarang, na qadar go'zal. Mana shu kostyumlarni Regina Night Show taqdim etdi. Qarsaklaringiz bo'lsin. Ajoyib. 2 million so'mlik sahna ko'rinishi. Mana birinchi savolimiz. Mana buni kattaroqlar. Kattaroqni bilib qolasiz, Ulug'bek. Bular hayotda ham duetdoshmi yoki alohida-alohida san'atkormi? Bugundan e'tiboran balkim duetdosh bo'lishi mumkin. Qayerdan bilasiz? Yo'q, endi bizga yordam beringlar deb, biz ham tushunib olaylik. Hayotda ham duetdoshmi? Yo'q, duetdosh emas. So'yla. Duetdosh. Duetdosh, mana duetdosh, duet kuylashdi, duetdosh deb ayta olamiz. Lekin ikkalasini ham juda ham yaxshi taniysiz. Aniq sarvarmas. Kengroq, kengroq qarang endi, kengroq qarang. Ozgina uyat ham kerak. Qaysi bir erkak, qaysi bir ayol edi hozir men aniq. Bitta savolda mana. Ha, mana. O'g'il bolamiz. Aktyormi yo qo'shiqchimi? Hammasidan bor. Hammasidan bor. Qadas chiqdi-ku, yana bir marta chiqarmi aka? Mana erimdan chiqdi. Nima? Tushunmayapman. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Ijodkormi? Ijodkor.
Ben tanıyman değil mi? Bolanı borur. İki tane. Tanıysız, ciddi yaş tanıysız. Hamma taniydi. Hop, mani klipimde çıkan mısınız? Ben mi? Yok, yok, yok. Demek aktör olmaz. Yok, yok, yok. Ben çıkan mı? Yok, yok. Pulu doğru kemagen. Pulu doğru kemagen eken. Oluğ beke. Yok, ben bolanı ben tanıyım. Ben kop koruşamam. Kelin, siz içe. Kelin. Da. Şu yakırağı ap gel, işlerini aldık ya. Kelin. Ana. İki tane. Kelin, ihtiyat kılın. Salto at var mıyım fakat? Kelin. Ben, bol, ben. Mana. Mana. Bolla yigitali. Bo'ldi. Yuri, qaytamiz. Bilan muqaddas emasmi? Muqaddasimda qolgan hozirimda qolgan. Yo'q, muqaddas avvalgi ko'rsatuvda chiqqan edi. Nima qildi? Birga chiqishmagan-ku. Yigitali emas, aka yigitali anaqalar boshqacha u. Bular oila dedilarmi hozir shunda bitta oila deyishdimi? Yo'q-a. Kim bo'lishi mumkin? 15 yillik tanishim. 15 yillik tanışım götürdü. Hadi dağılı. Ozu, oram ikelerliğim oğul bulamazsın ozu. Ne kadar seviyorum burada. Birileri kız, birileri erkek. Kim iken tilişovusu da hanendeler, sazendeler, aktör, aktriseler, rejissörler hem çıktı, tiliboşluğuçiler, hemeler çıktı. Nülüfer Afruzamaz mı? Afruzi. Afruzi gelmişsin. Nülüfer mas. Ancha yillardan beri ijod qiladigan san'atkor. Xonandami bular? Ijodkorlar, ijodkor, ijodkor, san'atkor. Usmon bo'lmasa. To'ylarda, xizmatlarda birga chiqishadimi yo alohida-alohidami? Oo, to'ylar yomon qilishadi lekin. Voshi yomon qilishadi. To'yi shunaqa yomon qilishadi. Voy, kim bor shunaqa to'ylarda birlar anaqa? Voy, to'yda Marakanda emas, 100%. An bolla boshqacha-yu. Ulug'bek, to'yda juda ko'p ko'rishasizlar, ha? Yo'q, o'zi bittadan topa olmayapsiz. Nega menga qaraysiz? Odamni chiqarib qo'yganinglar. Xonanda, yo'q, xonanda emas. Qildinglar, sal. Kelgan mehmonni hurmat qildinglar. Yo'q, hurmat qilganimiz mana 2 million, 2 million qo'ydik, o'rtoqlar. Bittasini topsanglar, mayli 1 million olasizlar, mayli. Ulug'bek rahmatullayev tanish kerak. Uyalmaysizmi? Voy, men taniyman deb faqat kimligini bilmayman. Ha, Ulug'bek aka. Qiyin ekanlar. A? Ko'p ko'rishasiz. Deyarli har kuni menimcha ko'rsangiz kerak. Nima? Sekinroq gapirtiringlar. Chuzi kinosi esim tushib ketdi, bari. Men o'ylashimchachi, oldin birinchisini topib olib, ikkinchisini keyin topishsa oson bo'lar edi. Agar topolmasangiz, kechasi tushingizga kiradi shuni qoplab olasiz. Nigora Karimboyeva. Keling, siz ham bu aylantirib kelamiz. Keling. Nega unaqa qaraysiz? Ayting, shahzoda, ayting nima men? Keling. Boshlovchimilar. Bularni bittalik. Nemezdir osilib qoldi. Bittalik vidushchi. Alomat xon. Temir xotin bo'lib ketdi bu yo'q. Yana o'ynaylik. Yana kuylaylik, iqbolimiz porloq ekan davron suraylik. Mani barnomi kim? Nima? Yo'q, shahzoda. Bular aldashmaydimi? Yaqin turibdi. Aldaydimi? Mana shu insonni toping birinchi. Ijrosidan topsanglar bo'lar. Qiyin, qiyin. Aniq bo'lardi. Aniq topsanglar bo'lar. Qilgan qiliqlar, kimni qiliqlar? Yorqin, yorqin xo'ja, yorqin ham chiqdi-da. Nulfaroq, yorqin bunaqa edi-da, yorqin. Mikrofonni bering. Gapiring, siz gaplashing. Ulug'bek bilan gaplashing, shu Ulug'bek bilan. Eshitmadinglar mani. Ulug'bek. Sizlar eshitmadinglar. Qo'shig'imizni eshitmadinglar. Eshitganinglarda bilardinglar. Rosa meni esladi dedi, lekin biz eslamadik. Samandar. Yaqin keldinglar dedilarmi? Demoqchi bo'ldimmi? Yo'q. Xullas topolmayapmiz. O'rtoqlar topolmayapmiz. Versiya ham yo'qman. Keling. Oybek Nigora emas. Yo'q, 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 boshqa. Via Sharq. Ha, yaqindan, yaqinroqdan kir. Keling. Yomon artistlik qilyapti mana bu qiz. A, o'zi bu qiz tuppa tuzuk artist bo'lsa. A, yuzni ko'taring, bitta ko'taring. Ana, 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 kim ekan? Hech nima ko'rinmayapti. Qo'llarini ko'tarsinlar, jag'larini ko'tarsinlar. Kim ekan? Kim ekan? Ha, cho'ta qizg'anyaptilar uje. Biz topa olmadik. Ya topa olmaymiz, o'tiraver. Ya, o'tirib ola qoldi. Ha, o'tirib ola qolishdi.
Yani bir savol berish imkoniyatingiz bor. Qachon ko'rishdik biz oxirgi marta? Mana, qachon ko'rishdik? Qaysi to'yxonada? To'g'risini ayting. Sal yordam deng sizlardan. Yaqinda ko'rishdik. Qayerda edi o'sha? 3 kun. Ha? Qatarga yetaveraymi? Mayli endi. To'yxonada esimda yo'q. Qaysi to'yxonaligini eslamayapman. Ben Samarkand dedim, 2-3 gün oldu. Kanak Samarkand. Tahminen de. Buldum. Demek variantla kabul kılalım. Toplamadık. Hoş, duramız, gittik. Bu yüz kızıp koyduk. Ben Digital'e hoştum ben, ben hoştumayım ben. Kolları... Anvar! Anvar? Anvar bu. Anvar Galiyev. Yo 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 yo. Anvar Sanayev. Ne bu hocam? Anvar Azimov. Çap koldaki Anvar Azimov manımcı. Anvar Azimov, boşluğuçu. Demek. Kim ekelle başlı uçuyun ekellem bule? Bu korsatonu tarihinde birinci martta şahar verdik. Şahar. Yok, variant etiyle, variant eti koyuyla, belki paketi doğru et orarsıyla. Bunu bu muydu? Variant. Sile de var mı bu variant? O tabi, Hüsan. Sile de kim? Kim eken? Variant var mı sile? Kim? Sizde ne mi variant var? Yorkun Hoca. Yorkun Hoca. Kim? Yigit Ali. Yigit Ali. Husnora. Yigitali. Yigitali. Bo'ldi, yutqizib qo'ydik. Farhod Shirin. Farhod Shirin. Kim? Layli Majnun. Nigor ham bo'lishi mumkin. Oybek Nigora bo'lishi mumkin. Don Kixot va Sancho ham bo'lishi mumkin o'rtoqlar. Alisher aka, bo'ldi qilar ekansiz. Bo'ldi. Charchab qolar ekansiz. Ular topa olmadik. To'g'rimi o'rtoqlar, topa olmadik. Topa olmadik. Endi birinchi marta kelishyapti. Biz bir-birimizni sevamiz deyishyapti. 2 million bilan kerak. Bir variyli. Variant demek böyle cevabingiz kim eken? Yigitali ve Muqaddas. Yigitali ve Muqaddas. Muqaddas. Böyle demek ne kopular ne içedigen vakt geldi ortalar. Gettik. Kimdir deb o'yladim bu chunki ana bukli men bo'yim unaqa sezilmadi. Endi qara tesa shu bolaga. Xalq qoldida necha million aholini oldida biz bir-birimizni sevamiz deydilar. Men lekin Anvarni topdim. 1 million qaytarib beringlar iltimos. Etish kerak edi aytdim-ku. Nima bo'lsa aytvoringlar javob, aytvoringlar dedim-ku. Etish kerakmi? Kimdir bitta o'zim Anvar, Anvar. Yes, zaten to'xtab qoldingiz. Siz etish kerak. Endi faqat Sitora, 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 Sitora dedik. Endi qol Sitora emas. Sitora chiqqanda Sitora demadik. Anvar, ichingizdan bu narsa o'radingizmi? Qorningiz yo'qdi-ku unaqa. Assalomu alaykum hammangizga. Ko'p bor kuzatdim, ko'rsatuvga juda ham ko'p takliflar tushdi, lekin har doim ayniqsa Iso akam. Sitora Farmonova. Sitora Farmonova durdilar. Hattoki hozir birinchi ishtirokchimiz chiqqanda ham Iso akam, Sitora sanmisan deganlarda, men aytdim, tamam. Men ovozimdan taniysizlar deb, ayniqsa Rayhon opamdan cho'chidim. Hatto belimga latta o'rattirdim, chunki belimni kichik xipchaligidan Rayhon opam tanirdilar meni. Mana ham o'ylagandim, ovozimizdan tanishadi deb, lekin afsus e'tibor qilmadinglar shu tomoniga. Yo, avjiga chiqdingiz-ku Anvar. Men qilig'idan bilib qoldim Anvarni. Anvar, mamnaq-mamnaq qo'yuratdi, unaqalar qo'yuratdi bir bolalar. Shular qildimiz sizga. Men atayin yurishimni ham qilmadim, Rayhon opa tanib qoladilar deb. Ko'p ishlaganimiz uchun. Xullas, bir so'z bilan aytganda ular pul ishlab ketish maqsadida bo'lishgan sherikchilik. Shu uchun umuman bildirishmadi. Sezgan bo'lsangiz. 1 million quladi, uzr endi. Zo'r. Ijro yaxshi bo'ldi. Biz sizlarni professional xonanda deb o'yladik. Sitora yaxshiroq aytgan. Buni ta'olamiz. Sitoraniki yaxshi chiqdi. Avjilariga ham chiqdi-yu. Gap yo'q. Topa olmadik. Sitora xonim Farmonova va Anvarjon Azimov. Bu ko'rimizning suyukli san'atkorlari.